Kun xabarlari bilan qisqacha. Yaqin Sharqda vaziyat hamon diqqat markazida. AQSh prezidenti Donald Trump Eron bilan otashkesa muddatini uzaytirgan bo'lsa-da, Hormuz bo'g'ozida kemalarning to'xtalishi global xavotirga sabab bo'lmoqda. Koinot zabt etilmoqda. NASAning Artemis 2 missiyasi doirasida inson boshqaradigan kapsula Oyning orqa tomonidan muvaffaqiyatli o'tib, 400 ming kilometrlik masofa bilan tarixiy rekordni yangiladi. Kriptovalyuta bozorida katta jonlanish, siyosiy barqarorlik bilinchida Bitcoin narxi ilk bor $78 ming dovondan oshib o'tdi va raqamli aktivlarga bo'lgan talab keskin yuqoriladi. Iqtisodiy prognozlar esa biroz pasaygan. Xalqaro valyuta jamg'armasi energiya inqirozi sabab dunyo iqtisodiy o'sishini 3.1% gacha pasaytirdi. Bu esa aviatsiya va savdo sohalariga ta'sir o'tkazmoqda. O'zbekistonda Yer kuni munosabati bilan yirik ekologik tashabbuslar boshlandi. Samarqand va Toshkentda olimlar suv tanqisligiga qarshi yangi innovatsion texnologiyalarni taqdim etishmoqda. Hozircha shular. Bizni kuzatishda davom eting. Obuna bo'lishni unutmang.